O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 2-bo'limi 11-bobi fuqarolarning burchlari deb nomlanib, 47-moddasida barcha fuqarolar Konstitutsiyada belgilab qo'yilgan burchlarni bajaradilar deb ko'rsatilgan. Insonning o'z huquq va burchlarini bilishi, uning qonunlarda belgilangan barcha huquqlarining ta'minlanishini kafolatlaydi. Shu bois, barchamiz anglab yetishimiz lozimki, erkinlik bu burch mas'uliyati demakdir. Bu borada aytish joizki, qonunchiligimizda fuqarolarning soliq to'lash majburiyati ham belgilab qo'yilgan. Mamlakatimizda soliq tizimi aholining manfaatini o'ylab tubdan islohot qilinmoqda. Jumladan, joriy yilning iyun oyida davlatimiz rahbari O'zbekiston Respublikasining soliq siyosatini takomillashtirish konsepsiyasi to'g'risidagi farmonni imzoladi. Hujjatda 2019 yil 1 yanvardan mamlakatimizda soliq tizimini tubdan o'zgartirish ko'zda tutilgan. Shunga ko'ra yangi tahrirdagi soliq kodeksi loyihasi to'liqligicha jamoatchilik muhokamasiga qo'yilgandi. Shu munosabat bilan biz Davlat soliq qo'mitasi huzuridagi malaka oshirish markazida bo'lib, soliq islohotlari haqida mutaxassislarning fikri va bu borada tinglovchilar bilan olib borilayotgan dars mashg'ulotlari bilan tanishdik. Ishlab chiqilgan O'zbekiston Respublikasi Soliq kodeksining loyihasi Prezidentimizning O'zbekiston Respublikasining soliq siyosatini takomillashtirish konsepsiyasidagi belgilangan asosiy vazifa me'yorlaridan kelib chiqib ishlab chiqilgan. Unga muvofiq demak, birinchidan soliqlar juda ham soddalashtirilgan. Amaliyotda 19-ga yaqin demak soliqlar majburiy to'lovlar bo'ladigan bo'lsa, u yerda demak ularning soni keskin kamaygan. Ikkinchidan o'sha soliqlarni hisoblash, undirish jarayonlari juda ham soddalashtirilgan. Bevosita o'sha soliq ma'muriyatini takomillashtirish bo'yicha belgilangan me'yorlardan kelib chiqib, endilikda soliq to'lovchilarning hisobga olish jarayonlari, ular tomonidan demak hisobotlarni yuritish, taqdim etish, to'lash tartiblari hammasi soddalashtirilgan. Amaliyotda bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Soliq kodeksi bilan birgalikda soliqqa tortish jarayonida juda ko'p demak ichki me'yoriy hujjatlar qo'llanib kelinardi. Endi ishlab chiqilgan yangi soliq kodeksi loyihasida mana bunaqangi me'yorlar chetlashtirilganda faqat yagona o'sha soliq kodeksida belgilangan me'yorlarda asosida soliqqa tortish tartibi belgilanyapti. Bu ham demak soliq to'lovchilar uchun ham soliq xizmat organlari uchun juda ham qulay. Chunki boshqa me'yor hujjatlarga murojaat qilmasdan to'g'ridan-to'g'ri kodeksdagi me'yorlar asosida demak ish ko'riladi. Bundan tashqari soliq to'lovchilarni soliq me'yorlaridan foydalanish masalalariga bu yerda juda katta e'tibor berilgan. Mana prezidentimizning alohida qarorlari, farmonlari qabul qilinib, soliq imtiyozlarini qo'llash borasida mana shu soliq to'lovchilarni soliq to'lashdagi demak, soliq yukini yaqinlashtirish masalalariga juda ham katta e'tibor berilgan. Demoqchimanki, o'sha amaliyotda bo'lgan maqsadli, maqsadsiz foydalanilayotgan bir qator imtiyozlar bekor qilinib, juda ham o'sha soliq kodeksida imtiyozlarni qo'llash tartiblari soddalashtirilgan. Birinchidan, ikkinchidan o'sha imtiyozdan foydalanuvchilar aniq va ravshan qilib belgilab qo'yilgan. Kimga mana shu imtiyoz taqdim qilinadi, kim foydalanishi mumkin, kimga mumkin emas degan narsa aniq mana shu soliq kodeksi me'yorlarida ko'rsatib qo'yilgan. Bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, mana shu ishlab chiqilgan loyiha bo'yicha demak, variantlar bo'yicha demak, soliq kodeksi muhokamadan o'tib qabul qilinadigan bo'lsa, mana shu soliq kodeksi bugungi kunda ilg'or xorijiy mamlakatlarda qo'llanilayotgan soliq o'sha qonunchilik me'yorlariga juda ham muvofiqlashtirilgan. Ma'lumki, Vazirlar Mahkamasining Davlat soliq xizmati organlari xodimlarini qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga ko'ra, Davlat soliq qo'mitasining soliq akademiyasi Davlat soliq qo'mitasi huzuridagi malaka oshirish markazi etib qayta tashkil qilingan edi. Bu yerda hozir soliq organlarida xizmat qilayotgan xodimlarning malakasini oshirish bo'yicha tizimli ishlar olib borilmoqda. Yeni kiritgan nazorat shakllari nimadan iborat ekan? Ya'ni birinchisi ekspress o'rganish. Bu ekspress o'rganish orqali korxonada bevosita chiqqan holda, korxonaga chiqqan holda korxonani soliq va bojxona imtiyozlarini to'g'ri qo'llanishi bo'yicha o'rganiladi. Bu masala bo'yicha Adliya vazirligida 1463 bilan tartib chiqqan maqsadli va maqsadsiz imtiyozlar masalasida tartib bor. O'sha maqsadli imtiyozlar faqat prezidentning qarori farmoni bilan beriladi. Kabinet qarori bilan yoki boshqa bir idoraning qarori bilan imtiyoz berilmaydi. Agar nazorat tekshiruvi bu qanaqa tekshiruv?
joyiga bormagan holda inspeksiyaning o'zida tashqi manba ma'lumotlari va xo'jalik yurituvchi subyektlarni yuborgan hisobotlarini o'zaro taqqoslash orqali tekshirish o'tkazish hisoblanadi. To'g'ri. Kamera nazorat bo'yicha moliyaviy sanksiya qo'llaymizmi yo'qmi? Yo'q. Agarda hozirgi kunda biz aniqlagan kamchiliklarimiz ikkinchi marotaba yana aniqlanadigan bo'lsa, bu jarayon soliqdan qochish deb baholanadi. Hozirgi kunda soliq ma'muriyatchiligi bo'yicha nazorat shakllari nechta bo'ldi? 12 ta bo'ldi. Soliq to'lovchilarni hisobga olish, birinchisi soliq monitoringi, soliq solish bilan bog'liq aybliklarni hisobga olish, kamera nazorat, naqd pul tushumlarini monitoraji, xo'jalik yurituvchi subyektlari xodimlarining hisobotdagi va haqiqiy sonining muvofiqligini yuzasidan monitoring, keyin soliq tekshiruvlari, fiskal xotirali nazorat kassa mashinalarini qo'llash, aksiz to'lanadigan ayrim turdagi tovarlarni o'sha markalar, shuningdek ayrim korxonalarda moliya inspektori lavozimida o'sha joriy etilgan va yetish tashkil qilingan, keyin davlat daromadga qaratilgan mol mulk realizatsiya qilishdan tushgan tushumlarni nazorat qilish, boshqa majburiy to'lovlarni undirish vazifasini amalga oshirishda davlat organlari va tashkilotlar ustidan nazorat qilish. Soliqchiligimizdagi islohotlar juda keskin bir islohotlar bo'lyapti hozirgi paytda. Bu albatta birinchi o'rinda xalqning manfaatini o'ylab. Mana shu islohotlarga o'zingizni munosabatingizni bildirsangiz. Bu masala bo'yicha xabaringiz bor, prezidentimizni 2018-29 iyun kuni 5468 farmonlari qabul qilindi. Ushbu farmonlarga asosan soliq konsepsiyasi masalasi belgilab berildi. Ushbu konsepsiya bo'yicha hozirgi kunda mana hozir soliq to'lovchilarga ham, soliqchilarga ham ma'ruza matnlari va seminarlar o'tkazyapmiz. Asosiy maqsad bu yerda konsepsiyaning mohiyati tushuntirilyapti. Agar konsepsiyaning mohiyatiga amal qiladigan, ko'radigan bo'lsak, konsepsiya mohiyati bo'yicha ham jismoniy shaxslarga, ham yuridik shaxslarga bir qancha yengilliklar berilishi, ya'ni yuridik shaxslar bo'yicha ko'radigan bo'lsak, soliq stavkalarining pasaytirilishi, soliq hisobotlarini takomillashtirib soddalashtirilishi hamda bir xil hali soliq majburiy to'lovlarini bekor bo'lish masalalari berilgan bo'lsa, xalqimiz tomonidan ularni ishchi xizmatchilar daromad solig'i bo'yicha to'rt pog'onali stavkani bekor bo'lib yagona soliq stavkasi belgilanishi, bu bevosita fuqarolarni, ya'ni ishchilarimizni, ishlab turgan fuqarolarimizni real daromadini oshishiga olib keladi. Bu hisob-kitoblarni qilganimizda bitta fuqaroni yoki ishchini real daromadi keyingi yilga olgan jami daromadga nisbatan 6.8% ga oshishi belgilangan. Ma'lumki, soliq yukining ko'pligi yashirin iqtisodiyotning paydo bo'lishiga olib keladi. Yangi soliq qonunchiligida bu holatlarning oldini olishga ham alohida e'tibor qaratilgan. Soliq konsepsiyasi masalasi bo'yicha 1-yanvardan boshlab yuridik korxonalarning soliq yuki 16.5-17% ga tushishi belgilangan. Shuning uchun bu bevosita korxonalarimizda keyingi safar, keyingi gal ishlayotganda hali daromadni yashirmasdan ishchilarni o'z vaqtida ro'yxatga olib, rasmiy holatda ishlatish, soliqlarni o'z vaqtida to'lash masalasi bu konsepsiyada bevosita shu masalaga urg'u berilgan. Asosan xalq bilan muloqotda faoliyat olib boradigan soliq organlari xodimlari malaka oshirish jarayonida bu sohadagi yangiliklarni ham mukammal o'zlashtirmoqda. Hozirgi kunda hisobga olinmagan soliq bazasini kengaytirish bo'yicha joyiga chiqqan holda pasportlashtirish tizimi bizda joriy qilingan bo'lib, unga qaraganda kadastr ma'lumotiga asosan joyida o'sha haqiqiy yer maydoni egaligiga va o'sha tashkilotning haqiqiy ishchi sonlarini aniqlash bo'yicha bergan hisobotidagi nimalar to'g'ri keladimi yo'qmi, o'sha bo'yicha aniqlik kiritilish bo'yicha pasportlashtirish tizimi joriy etilgan. Pasportlashtirish tizimidan boshqa yana joyiga chiqqan holda ekspress o'rganishda bu asosiy soliq to'lovchini o'sha davlat tomonidan berilgan imtiyozlardan foydalanishga haq to'g'riligi, haqqoniyligi hisobga olinib o'rganiladi. Ishchilar sonini konvert usulidagi hisob-kitobni chek qo'yish bo'yicha o'sha o'rganish bo'yicha ekspress o'rganish olib boriladi. Asosiy maqsad bu ishchilar sonini kamaytirish va soliq bazasini kengaytirish. Bugungi kunda barcha sohalarda axborot texnologiyalaridan samarali foydalanilmoqda.
Bu ayniqsa soliq tizimi uchun juda muhim. Malaka oshirish markazida 2 ta kompyuter xonalari mavjud bo'lib, bu yerda tinglovchilar soliq tizimidagi barcha yangiliklar va xizmatlar bilan mukammal tanishish imkoniyatiga ega. Markazda davlat soliq xizmati organlarida amaliyotga joriy qilingan dasturiy mahsulot, avtomatlashtirilgan axborot tizimlarini o'rgatish yo'lga qo'yilgan. Davlat soliq xizmati organlarida ma'lumotlarni uzatish korporativ tarmog'i mavjud. Mana shu tarmoqdan foydalanib, soliq idoralarining yagona integratsiyalashtirilgan axborot resursi bazasiga ulanish imkoniyati markazda mavjud. Mana shu kompyuter xonasida, mana o'zingiz ko'rib turibsiz. 2 ta kompyuter xonamiz bor. Har bitta xonadagi har bitta kompyuterimiz mana shu bazaga ulanadi va bazadagi dasturiy mahsulotlardan, ya'ni dasturiy mahsulot nima degani? Bu soliq solish bazasini kengaytirish, qo'shimcha soliq obyektini aniqlash, soliqdan qochish, soliqdan bo'yin tovlash va shu kabi qo'shimcha manbalarni aniqlashga xizmat qiladi. Dasturiy mahsulot va avtomatlashtirilgan axborot tizimlari. Endi bular nima? Birinchi navbatda statistik hisobot shakllantiradi, bazani shakllantiradi, soliq to'lovchilar soliq tortish obyekti hisobini yuritadi, ya'ni ishni avtomatlashtirishga xizmat qiluvchi avtomatlashtirilgan axborot tizimlaridan foydalanish o'rgatish maqsad qilib qo'yilgan. Albatta, bu jarayon o'z-o'zidan bo'lmaydi. Bu o'quv jarayoniga qo'mitaning maxsus tegishli tuzilmalari mutaxassislari jalb qilinadi. Ya'ni har bitta yo'nalish bo'yicha yuridik boshqarmadan, jismoniy nazorat boshqarmasidan tegishli mutaxassislar kelib, yo'nalishlar bo'yicha dasturiy mahsulotlarni tinglovchilarga yetkazish borasida ishlar yo'lga qo'yilgan. Ba'zan aholining elektron xizmatlar ko'rsatishda kamchiliklar borligi haqidagi e'tirozlarini eshitamiz. Shu bois, avvalo soliq sohasi xodimlarining o'zi elektron xizmatlarni, axborot texnologiyalarini chuqur o'rganishi talab etiladi. Davlat soliq qo'mitasi tomonidan aholiga elektron hukumat tizimi doirasida elektron davlat xizmatlarini ko'rsatish yo'lga qo'yilgan. Tinglovchilar, kelgan tinglovchilar mana shu interaktiv xizmatlarni real vaqt rejimida ko'rsatish jarayonlari, ya'ni tinglovchilarning shaxsiy kabinetdan foydalanish, uning imkoniyatlari, funksional ishlash tamoyillari bo'yicha ham ma'lumotlar yetkaziladi. Endi markazda nafaqat bu xonamizga ulangan kompyuter xonamizga, balki axborot resurs markazidan ham tinglovchilar to'g'ridan to'g'ri qo'mitaning yagona integratsiyalashtirilgan axborot resurs bazasiga ulanish imkoniyati mavjud. Asosiy maqsadimiz tinglovchilarda mana shu tizimdagi dasturiy mahsulot va avtomatlashtirilgan axborot tizimlaridan foydalanish ko'nikmasini to'laqonli shakllantirish, ya'ni dasturiy mahsulotlarga kiritiladigan birlamchi ma'lumot, qanaqa hisobot shakllantiriladi, shu hisobotlardan o'zini ish jarayonida qanaqa tahliliy ma'lumot shakllantirsa bo'ladi. Mana shunga alohida urg'u beriladi. Aytib o'tishim kerak, sizga ma'lumki, hozirgi kunda kompyuter savodxonligi degan tushuncha bor. Endi oldingi zamonda o'qish yozishi bilmasa bu savodsiz edi. Endi hozirgi asrda umuman boshqacha, ya'ni kompyuterdan foydalanish bilmasa bu savodsiz bo'lib hisoblanadi. Endi tizimda bironta bu bo'yicha savodsiz xodim o'zi yo'q, chunki bu davr taqozosi. Albatta, kompyuterdan foydalanish bilish kerak, dasturiy mahsulotlardan foydalanish bilish kerak, boshlang'ich chechmasi ko'nikmalari bo'lishi shart. Bu borada ham markazda ishlar tizimli ravishda tashkil qilingan. Soliq organlariga kadrlar tayyorlashdagi birinchi bo'g'im bo'lgan soliq kollejida ham bugungi kunda o'quvchilarga faqat nazariy bilim emas, balki amaliy ko'nikmalar ham o'rgatib borilmoqda. Xronometrajni tashkil qilishdan nimalar asos qilar olar ekanmiz? Xronometrajni tashkil qilish uchun bizda asosiy 4 ta omil hisoblanadi. Xo'jalik yurituvchi subyektlarida o'tkazilayotgan pasportlashtirish natijasida aniqlangan shubhali ma'lumotlar hisoblanadi. Ikkinchisi, tashqi manbalar ma'lumotlari soliq inspeksiyalarga taqdim etish orqali o'rtasidagi farqlar aniqlanar ekan. Uchinchisi, bir hududda joylashgan bir xil subyektlar bo'lib tushum kamayib ketish holatlari aniqlanar ekan. 4-chi holat bo'ladi. Qanaqa holat bo'ladi? Shu hollarda biz xronometrajni o'tkazish uchun asosli bo'lar ekan. Mana bugun biz hozir naqd pul xronometraj haqida suhbat olib bordik. Bunda esa shu xo'jalik yurituvchi subyektlar, tadbirkorlar yoki umumiy ovqatlanish shoxobchalariga borib, ularni o'sha kiritilgan tushum bilan kassadagi tushumni to'g'ri kelinishi, keyin soliq qoidalari huquqbuzarliklar buzilmasligi
va to'g'ri ish olib borilayotganligi haqida suhbatlashdik va amaliy mahsulotlar ko'rdik. Tadbirkorlik subyektlari soliqdan qochishi mumkin. Qachonki soliq to'lovchi masalan subyektni o'sha xronometraj daromadlarini yashirmasa, bunda o'sha davlatga bo'lgan budjet tushumi ham ko'payib boradi. Keyin davlat budjeti ta'minlangandan so'ng iqtisodiy sohalar ham rivojlanishi mumkin. Xronometrajni yana o'sha o'tkazish sababi, ya'ni u qonuniy faoliyat ko'rsatishdan iborat hisoblanadi. Nazorat kassa mashinalari va terminallar fanidan 3-chi bosqich o'quvchilarimiz olgan bilimlarini amaliy mustahkamlash maqsadida markaz bilan hamkorlikda laboratoriya xonasida amaliy dars mashg'ulotlari tashkil etildi. O'quvchi yoshlarimiz olgan bilimlarini amaliyotda qo'llab o'zlarini bilimlarini mustahkamladilar. Amaliy mashg'ulotlar davomida o'quvchilar nafaqat mutaxassislik bo'yicha bilim va ko'nikmalarini oshiradi, balki aholi bilan, tadbirkorlar bilan qanday muomala qilish, aholi orasida qanday targ'ibot ishlarini olib borish kabi ko'nikmalarni ham o'rganib bormoqda. Assalomu alaykum. Toshkent shahar Olmazor tumani inspektori, katta inspektor bo'laman. Ismim Safar Barizafar. Sizga Olmazor tumani davlat soliq inspeksiyasi rahbari tomonidan 38 nisonli buyruqga asosan sizga xronometr o'tkazish tartibi belgilangan. Bir nusxasiga qo'l qo'yib bersangiz, xronometr o'tkazamiz. Xo'p. Bu xronometraj bu tekshirish kitobiga yozilmaydi, chunki bu xronometraj bu tekshirish turiga kirilmaydi, bu kuzatuv hisoblanadi. Masalan, hozir xronometrajda aniqlangan tafovut bo'yicha ma'lumotnoma tuziladi. Bu ma'lumotnomada hozirgi aniqlangan xronometraj natijasida tushgan tushumni yoziladi va bu ma'lumotnomani bir nusxasi sizda qoladi va bir nusxasi bizda qoladi. Agarda xronometraj natijasida aniqlangan tafovut chiqqan bo'lsa, bu davlat kamera nazorati tomonidan sizga bildirilgi berilgandan keyin talabnomada qayta hisobot jo'natishingiz kerak. Xronometraj natijasida hech qanday bu ma'muriy javobgarlikka tortilish istisno qiladi. Biz hozir sizga xalaq bermagan holda o'tirib, siz agarda tayyorlanishdan realizatsiya qilgan har birta tovaringizni nazorat kassa mashinasiga qo'yishingiz kerak bo'ladi. Mana bizlar talabamiz markazimizda tashkil qilingan laboratoriyada o'zini xronometraj o'tkazish tadbiri davomida qilingan jarayonni ko'rib o'tdik, to'g'rimi? Mana shu jarayonlarni har birimiz qaysi subyektda qatnashishimizdan qat'iy nazar shunday qat'iyatda amalga oshirishimiz lozim bo'ladi. Bu yerda mana to'lov terminali va nazorat kassa mashinalarining ishlatilishi hamda xo'jalik yurituvchi subyekt bilan qanday soliq inspektori muloqotda bo'lishi to'g'risida ham alohida e'tiborlarni qaratishingizni so'rayman. Davlat soliq qo'mitasi huzuridagi malaka oshirish markazida tinglovchilar uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Ularning soha haqidagi va boshqa yo'nalishdagi bilimlarini oshirishlari uchun axborot resurs markazi faoliyat yuritmoqda. Tinglovchilar uchun oshxona, turar joylar faoliyat ko'rsatmoqda. Markaz o'z faoliyatini boshlagandan buyon yuzlab tinglovchilar bu yerda malakasini oshirib, o'z faoliyatlarini yanada samarali davom ettirmoqda. Malaka oshirish markazida bugungi kunda 3 kafedra mavjud bo'lib, ularda kafedralarning asosiy o'qituvchi professor tarkiblarining yarimidan ko'pi har xil ilmiy daraja va unvonlarga, qolgan yarimi esa tizimda uzoq yillar ishlagan amaliyotchi mutaxassislarga to'g'ri keladi. Albatta, bugungi kunda soliq tizimida ro'y berayotgan islohotlarni soliq xizmati organlari xodimlari orqali soliq to'lovchilarga yetkazish eng asosiy vazifalardan biri deb hisoblanadi. Bugungi kunda xabaringiz bor, insofli soliq to'lovchining soliq organlari ishonchli hamkorga aylantirish konsepsiyasi ilgari surilmoqda. Albatta, ishonchli hamkor bo'lish uchun birinchi navbatda davlat soliq xizmati organlari xodimlarini shu bilim saviya va bilim ko'nikmalarini shu bugungi kun talabi darajasida oshirishimiz va doim o'zlarini ustida ishlashini targ'ib etishimiz kerak. Tizimni innovatsion rivojlantira oladigan tezkorlik bilan qaror qabul qilib,
korporativ etikaga ega bo'lgan zaxiraga olingan rahbar xodimlarni ham bir oygacha bo'lgan kurslar orqali ularni o'qitish joriy qilingan. Bundan tashqari davlat soliq xizmati organlariga ishga kirishni xohlovchi nomzodlarni yoki ishga kirganlarni dastlabki o'sha 3 oylik o'quv kurslari orqali ularni soliq tizimidagi bilim va ko'nikmalari bilan o'qitib boriladi. Albatta, soliq ma'murchiligidagi bu tub burilishlar korxonalarda faoliyat ko'rsatayotgan hisobchi mutaxassislarning ham malakasini oshirishni talab qiladi. Soddalashtirilgan tartibdagi soliq to'lovchilarni birdan un belgilangan tartibdagi soliq to'lashga o'tishda malakali buxgalter hisobchilar ham talab etiladi. Albatta, bu borada ham malaka oshirish markazida va uning hududiy filiallarida bugungi kunda korxonalarning buxgalter va hisobchilarini shartnoma asosida o'qitish kurslari tashkil etildi. Albatta, bu o'quv kurslari orqali o'sha soliq siyosati konsepsiyasida nazarda tutilgan me'yorlarni soliq to'lovchilarning hisobchilariga to'liq tushuntirishda markazning va hududiy filiallarining o'qituvchi professorlari oldida turgan ulkan vazifa deb aytsak ham to'g'ri bo'ladi. Soliq tizimidagi islohotlarni amalga oshirishda xalqaro tajribalardan ham keng foydalanilmoqda. Jumladan, Rossiya va Germaniya davlatlarining soliq tizimlari mutaxassislar tomonidan o'rganildi. Malaka oshirish markazi tomonidan xalqaro ekspertlarni jalb qilish, ular bilan birgalikda markazning o'qituvchi professorlari tomonidan markazda ishlab chiqilgan o'quv dasturlari asosida dars mashg'ulotlarini o'tish, mahorat darslarini o'tish tajribasi ham yo'lga qo'yilmoqda. Jumladan, bugungi kunda Yaponiya davlatining Ritsumeikan universiteti bilan hamkorlik qilish maqsadida ular bilan muzokaralar olib borilmoqda. Rossiya Federatsiyasining Federal soliq xizmati huzuridagi Volgabo'yi malaka oshirish instituti bilan ham hamkorlik qilishlar yo'lga qo'yilib, yaqin kunlarda bitimlar imzolanishiga erishiladi. Xulosa sifatida aytishimiz mumkinki, jamiyatda yashovchi har bir inson ma'lum darajada haq-huquqlarga ega. Shu bilan birga, ularga burch va mas'uliyat ham yuklatilgan. Xalq manfaati yo'lida amalga oshirilayotgan soliq islohotlari har birimizdan soliq to'lovchi sifatidagi burchimizni astoydil ado etishimizni talab qiladi. Shunday ekan, mamlakatimiz taraqqiyoti va xalq farovonligini ta'minlashga hissa qo'shish har bir yurtdoshimizning vatan va xalq oldidagi burchidir.